Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Lifehouse kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Onkolife klinikasi bir necha yilki farzandsizlik muammosi bilan kurashayotgan juftlarga eko xizmatlarini amalga oshirib kelmoqda. Go'daklarimning dunyoga kelishi uchun davolanishni men Onkolife'da boshladim. Professor Jahongir Chekiji bu yerda ekanliklarini bilgach, shu klinikada davolanishga qaror qildik. Turmush qurganimga 4 yil bo'ldi. O'zim 37 yoshdaman. Yoshim katta bo'lgani uchun aynan yosh bilan bog'liq muammolar uchrashi tabiiy. Geldim, görüşmelerimi sağladım. Profesör Jahongir Bey tavsiyasi bilan eko muolajasini o'tkazadigan bo'ldik. Natija olarak dünya mucizesi bo'lgan egizak qizlarimiz tug'ildi. Agar sizni va yaqinlaringizni qiynayotgan muammo farzandsizlik bo'lsa, Onkolife klinikasiga murojaat qiling. Sizi Onkolife'a bekliyoruz. Agar kanalimizga ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Ushbu liboslar fasonlaridan foydalanib, kuligul chevartikuchilarimiz o'z mijozlariga yanada chiroyli liboslar tikib berishda foydalanishlari mumkin. Ushbu videomiz orqali tikuvchilarimiz va obunachilarimizga foydamiz tegsa, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. Ushbu taqdim etilayotgan liboslarning barchasi sotuvda bor. Narxlarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni va telefon raqamimni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qanday savollaringiz, taklif murojaatlaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.